Assalomu alaykum hurmatli do'stlar va hurmatli podpischilar. Sizlarni Avtomix kanalida ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Bugungi videoroliklarimiz avtozapchast va avtoaksessuarlarni narx-navolar bilan tanishtirib o'taman do'stlar. Sizlarda videoroliklarimiz qiziq bo'layotgan bo'lsa, bir dona like bosib qo'llab qo'yasizlar hamda kanalimizga podpiska bo'lib qo'ysanglar, bundan keyingi qiziqarli va foydali videoroliklarimiz sizlarda birinchilardan bo'lib chiqadi. Unday bo'lsa videorolikni boshladik do'stlar. Mana hurmatli do'stlar, tovarlarimiz kelishda davom etyapti. Unday bo'lsa sizlarga narx-navolar bilan tanishtirishda davom etamiz do'stlar. Nima kelgan ko'rib o'tamiz. Donus, Lacetti, Gentra, Nexia 3 mashinalariga oldiga kalotkalarimizdan kelgan original haqiqiy brendiga tegishli chotki kalotkalarimiz bo'ladi. Tak, bularni narx-navosiga keladigan bo'lsak, narxini 110 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qaranglar do'stlar, kimga kerak bo'lsa bemalol zakaz qilsanglar bo'ladi. Ikki do'konimizga kelib olib kelsanglar bo'ladi. Do'konimiz Guliston shahrida joylashgan. Endi do'stlar, Damas'ga orqa kalotkamizdan kelgan original bo'ladi. Bu ham haqiqiy brendiga tegishli. Tak, bularni narx-navosiga keladigan bo'lsak 150 ming so'm qo'yamiz. Orqa koreyskiy original kalotkamiz do'stlar. Keyin Nexia mashinasiga одиночка knopkamizdan kelgan, oyna ko'taradigan knopkani JMdan kelgan chotkisi bo'ladi. Narx-navosiga keladigan bo'lsak, donasi 30 ming so'mdan kelar. Sifati zo'r. Keyin bunaqa 100 grammlik jitkislarimizdan kelgan JM original. Hozir buni ko'pchilik joyda podelkalarni sotishyapti. Menga xushyor bo'lasizlar akalar, mana haqiqiy original mana shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Qaranglar. Mana shuni skrinshot qo'ysanglar ham bo'ladi. Mo'yli bo'ladi original, qaranglar, chotkisi. Narx-navosi 15 ming so'm akalar jitkislar. Keyin Nexia mashinalariga zadniy xod ligushkalarimizdan kelgan, qaranglar. Nexia Lacetti mashinalariga bor. Bu narx-navosi keladigan bo'lsa, narxi 25 ming so'm akalar. Chotki narxda. Keyin galovka prokatkalarimiz kelgan Nexia Sons mashinalariga. Ular 40 mingdan. Keyin bunaqa eshik ruchkalarimizdan kelgan akalar. Nexia 1ga o'ng tomon. Juda ham ko'p ketadi mana shu sinar. Narxi 20 ming so'm akalar. Keyin bunaqa dashbord, torpeda, plastik larni qoraytirish uchun va himoya qilish uchun ham осветитель berish uchun bunaqa maxsus spreylarimizdan kelgan. Bular narxini 20 ming so'mga beramiz. Hamda Nexia Sons mashinasiga bunaqa sapun shlanka kelgan, original bo'ladi. Original Xitoy qayerdan ajratamiz desanglar, mana +X o'ziga yozilishi kerak. Originalda shunaqa +X yoki Made in Korea yozuvi bo'ladi. Xitoyda unaqa bo'lmaydi. Keyin narxidan bilsanglar bo'ladi. Original 15 ming so'mdan arzon bo'lmaydi akalar. Keyin bunaqa Captiva krishkamizdan kelgan. Sizlarda suv krishkada muammo kuzatilayotgan bo'lsa, tez o'lib qolayotgan bo'lsa, shu Captivaga original GMdan qo'yasizlar akalar va ishinglar hal bo'ladi. Narx-navosi keladigan bo'lsak, narxi 89 ming so'm. GM original Captiva krishkamiz original bo'ladi akalar. Oddiylari ham bor, sariq original GMlar bor. Ulardan ham bor. Keyin do'stlar, Lacetti mashinasiga chap tomon oyna motorchilarimizdan kelgan Lacetti Gentra bir xil bo'ladi. Mana Vesmo firmasidan. Hamda ruchqo'llar kelgan o'rtoqlar. Bunaqa rezinkalardan kelgan dvornik rezinalarimiz, hamda 13 kameralarimizdan kelgan rossiyskiy kamera, batareykalar, har xil lampochka, bunaqa mayda-chuyda lampochkalarimizdan keldi do'stlar. Jiguliga sharoylarimizdan keldi. Bunaqa Nexia 3 ga orqa madidi chulok vtulkalarimizdan ham keldi o'rtoqlar. Har xil bunaqa asistlarimizdan ham kelgan, qaranglar akalar. Hozir trendga chiqayotgan asistlarimiz mana shulardan bo'ladi. O'shalar bo'ladi akalar, Arion, Max hammasidan bor. Hamda akalar, Nexia 2 mashinasiga Bellet tumankamiz strashnisidan kelgan, qaranglar akalar. Hozir eng trendga chiqqan tumankamiz mana shu bo'lyapti. Instagramda ham sotyapmiz. Instagram orqali ham juda ham ko'pchilik mijozlarimiz xarid qilishyapti. Yoritishi dahshat bo'lyapti akalar. Вообще prям dahshat yoritishi. Qaranglar. Narx-navosi keladigan bo'lsa, 280 ming so'mdan arzon narxda, deyarli optim narxda beraveramiz. Tez ulgurib qoladi akalar. Nexia 2 haydaydigan do'stlarimizga bu videoni jo'natib qo'yamiz. Hozir bu videoda yonishni ham ulab ko'rsatib beraveraman akalar. Akalar, bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi. Kimda qo'shimcha savol va takliflar bo'lsa, kommentariy yozinglar. Bundan keyingi videoroliklarimiz nima haqida bo'lsa akalar, shuni bemalol uyalmasdan, tortilmasdan yozsanglar, hamma kommentariyani o'qib, keyingi videoni shu haqida olishga harakat qilamiz. Unday bo'lsa, hamma sog' bo'lsin, salomat bo'lsin, o'zingizlarni ixtiyor qilinglar do'stlar.